Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Videolikimiz Urganch shahar Urduni yonida yangi qurilgan binoda 5-qavatda 2 xonali 65 metr kvadrat под ключ kvartiramiz sotiladi. Bahosi 64 ming dollar. Hozircha qismini bir qator ko'rib chiqamiz. Joyimizdan qismi yetib keldik. Ko'cha eshiklarimiz zamonaviy demir eshik. Eshikdan girdik, shundan keng dalon tushgan, ko'rishingiz mumkin. Kvartiramiz ham 65 kvadrat, евроремонт, lyuks kvartira bo'ladi. Bu yerda TV zonalari uzatilgan, полка lari, televizorlari qo'yilgan, подставка lari, bu yerda oynamiz, ullu oynalar qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Bunda раковина si, bunda ham oynasi bor. Bu yerda o'tirib choy ichadigan yeri, уголок lari qo'yilgan, мягкий mebellari. Bu yoqda кухня si, to'g'rida санузел i, bu yoqda zalimiz bo'ladi, bu yoqda спальня si bo'ladi. 9 этаж li дом, 5 этаж, 2 xona, 65 kvadrat lyuks kvartira. Bahosini ham aytib o'tib ketamiz. Bahosi 64 ming dollar. Bir chetdan ko'rib chiqamiz. Oyoq taglarimiz laminat pol, ustidan gilamlar tashalgan. Lyustralari qo'yilgan, потолок lar gipsokarton. Bu tarafimiz кухня si bo'ladi. Pardalar osilgan, кухня mebellari qo'yilgan. Холодильник imiz, мойка miz, gaz plitamiz, вытяжка miz. Главный дом imizda gaz bor. Стенный котел ham qo'yilgan. Рамка uslubda remont etilgan. Oppoq, яркий тип, чёткий тип. To'g'rimizda санузел. Oyoq kafel, потолок один kafel bosilgan. Kir mashin, unitaz, сушилка, Ariston, bedena раковина si, vannasi, смеситель lari, kafellarni ko'rishingiz mumkin. Необычный свет, четкий, приятный свет urilgan. Yon boshida zal. Ko'rishingiz mumkin. Zallar ham keng tushgan, ullu потолок lar gipsokarton, lyustrasi, konditsioner, pardalar, gilamlari, bir dekorativ niyat bilan ishlab ketdilar, ko'rishingiz mumkin. Shpondan orqasida освещение si bilan yondami 4 tana ekan undan. Boshqacha вид beradi ekan, ko'rishingiz mumkin. Ko'z bilan ko'rsangizda boshqacha ko'rinadi. Televizor zonasi, подставка si, orqalari shpon, oppoq eshiklar qo'yilgan, bu yerda декоративный rasm. Bu yoqda спальня si, спальня si ham keng tushgan, ko'rishingiz mumkin. Полный yonboshlarida место bor, bu yerda oynalari, светильник lari, pardamiz, batareyamiz, спальный komplektlarimiz, shkaflarimiz qo'yilgan, lyustralari qo'yilgan. Bu yerda televizor uchun точка tashalgan. Ko'rishingiz mumkin. Shkaf shishali, ichida свет lari bilan. Hozirgi последний variantda. Новостройка дом, кирпичный дом, gaz, свет, suvlari bor, dokumentlari taxt, bahosi 64 ming dollar. Ориентир imiz Urdu universitet. Kimga ma'qul bo'lsa, bemalol telefonlashib kelib ko'rsangizlar bo'ladi. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz: 99 946 76 66, bemalol bog'lanaverasizlar.